Bir boy oila chet elga borib dam olib kelmoqchi bo'libdi. Dam olib kelmoqchi bo'lib ketishmoqchi ekan, uy xotini bilan er xotin maslahat qilishayotganmish shunga. Nima qilamiz bu uyda shuncha narsalar bor, qancha quyma oltinlar bor, ikkita uchta seyf bor, hammasi to'la zeb ziynat, tillalar, dollarlar, qancha narsa bor, buni qanaqa tashlab ketamiz? Desa yer aytibdi, bitta охранник olamiz debdi. Hozir 500-600 ko'katga zo'r охранник ishlab beradi bir oy, mazza qilib tamom kelamiz desa, xotin voy 500-600 shundoq berib yuborasizmi? Uni o'rniga darvozaga просто yozib qo'yamiz, quturgan juda yomon it bor, tishlab olsa bizdan emas, yaqinlashmang deb yozib qo'yamiz, bo'ldi. Shunaqa qilsa bo'ladimi? Desa er xotin, ha bo'ladi, ketdik dedi. Buroga ketishib, rosa maza qilib dam olib, shundoq qaytib kelishsa, uy shipshiydonmishdi. Seyflar ham yo'q, podvoldagi seyf ham yo'q, pullar ham yo'q, qimmatbaho narsalar ham yo'q, tillalar ham yo'q, hammasini ugun qilib, uxlatib, o'marib ketishibdi. Voy, tabletka ham ish bermadi-yu. Sen Tomiya'nın gapinge kulak sabotturum ben. Yeet sana o dıp onasını eslap rası sokup dedi. Tabliçke enge yamdı. Şunu açık tabliçkeyi karasa tabliçke başka tabliçke turganmış. Şunu ap karasa tabliçke yazıp koygen eke. Yakşımaz. Yuvaş gene bir kabul mumin gene itiyle barakken kuturgan deyseler. Yomon tishlaydi deysizlar, vak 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 deb akillagani ham yo'q-ku, nima qilasizlar bechora itni gunohkor qilib deb yozib qo'yganmish.